Rahmat. Yozilganda dasturxon qo'liga duo ochamiz. İl to'yida har inson dorimizni sochamiz. Beribman sizga kelom, deyman sizga assalom. Yana to'yida xush ko'rdik. Ulashib sovg'a salom. Orzular ahli bo'lsin. Baxt qasri taxtli bo'lsin. Keksalar duo qiling, 2 yosh baxtli bo'lsin. Avvalambor bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Qadri baland mehmonlar, aziz mezbonlar. Mana bugun ikkala xonadon vakillarining eng orziqib kutilgan baxt va visol oqshomiga yetib keldik. Albatta yaratganning inoyati ila kechamiz sababchilari. Oqshomimiz qiroli hamda qirolichasi Nurbekjon Dilaraxonlarning yangi boshlayotgan hayotlar asaldek shirin, totli, bir-biriga tushungan, qo'llab-quvvatlagan holda o'tishga chin dildan tilakdoshmiz. Qadim-qadimlardan tanimas ustozim. Ko'kka nazar tushgan g'azar bostonim. Assalom ona yurt O'zbekistonim. Assalom ona yurt bog'i bostonim. Avvalambor assalomu alaykum. Har bir qadamlardan o'chaqlaydigan, har bir so'zlardan boltamadigan o'zbegimmi, qadrdon, qadrbaland insonlari. Barcha-barchangiz bilan bugungi oqshomda diydorlashib turganimizdan nihoyatda xursandmiz. Xush kelibsizlar, xushvaqt bo'linglar. Hamisha xavvat bo'linglar deymiz azizlar. Xonadon sohibi sohibalariga, xususan sohibiblar hamda jumayiblar xonadonlariga to'ylar muborak bo'lsa deymiz azizlar. Ikkala yoshimizga, qalbi quyoshimizga baxt visol oqshomlari muborak bo'lishligini Allohdan tilab qolamiz. Uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz. To'ylar muborak bo'lsin azizlar. Sharofat ayamizga Dilaraxondek iboli, hayoli, chiroyli kelin muborak bo'lsin. Arslon akamizga, Rohatoy opamizga Nurbekjondek mard, jasur alpomishdek kiyov muborak bo'lsin. Azlar dasturxonni ochiq deb e'lon qildilar. Dasturxonga qo'yilgan noz ne'matlar siz azizlarga muntazir, sizga muntazirdir dasturxonamiz. Lolagul sharbati u shirin jonimiz. Bugungi kechaga qilibsiz tashrif. Ko'z ila mehrdur ko'z qarog'imiz. Bugun esa siz azizlar izzatda, men ham kasbim Umidjon bilan xizmatda. Qarshi olasizlar diqqatingiz markazda. O'zbek estradasi yorqin yulduzi, xushovoz xonanda va mohir sozandalardan tashkil topgan. Olot Qarako'lning eng boy repertuarlariga ega bo'lgan xonanda Sohibakam Toxtayev kuyladilar, marhamat. Avvalambor assalomu alaykum, aziz davra qatnashchilari. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Mana bu 2 yosh qo'shilibdi, qo'sha qarisin, o'g'illi qizli farzandi bo'lsinlar. Besh kunlarda Allohim bir jajji farzand bersin, besh to'ylarda hammamizga o'tirish nasib bir zo'ylasin. Albatta sizlarga xizmat qilish bizlar uchun beminnat albatta. Qo'shiqlarimiz faqat sizlar uchun. Marhamat tinglab dam olasizlar. Thank you.
Sus sus